Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilar. Sizlarga mana chiroylikkina yigdonagina, ozgina sozgina toza oq yuzli qo'chqorlarimizdan, toza arashanlardan, Qirg'izistonniki. Mana ko'tboshlar, горбонос lar, hamma yo'g'i. Oyoq qo'llar baquvvatligini qarang mana. Chiroyli oq yuzlardan. Egdonagina. Yosh oylari 5-6 oy atrofida. Taxminan shunday qo'ylar. 7 oylik. 7 oy. 7 oylik. Горбонос lar ko'ryapsiz. Yuruvlari mana, dumbog'oshlari uzoqdan olyapmiz, unaqa yaqin tagidan kela olmaymiz. Mana, yuzlari. Ular quloqlar tashabbuslarni qaranglar qo'ydi. Bular narxini qancha deysiz? Bular narxini qimmat aytmaymiz biz. Kelishadigan qilib aytamiz. O'ta arzon qo'yamiz, Rustamjon. Qancha deysiz ikkovini bir joyga? 5 million 400 ming so'mdan bir joyga yetkazib berish, O'tib berasizmi bularni? Yetkazib berish biz bo'ynimizda bo'ladi. Qaygacha yetkazib berasiz? Доставка si qaygacha bo'ladi? Доставка si Toshkentgacha. Undan u yog'ini kelishamiz. Bo'ldi. Доставка sini. Telefon nomerlarni aytib qo'ying. Telefon nomerlarimiz 95 kodimdan 780 23 22. Bo'ldi, xudo xohlasa telefon qilishadi. Telefon Yo'q, qilishsa, odam telefon qilishaveradi, qilishsa, bo'ylar. 5 million 400 mingdan o'tib ham beramiz ozroq. Aha, kelishtirib beradilar. Aytilganiga sotilmaydi hech qachon. Xudo xohlasa telefon qilaverasizlar. Оптом qo'ylar ham bor. Bo'g'oz desalaring, bo'g'oz, sog'liq katta qo'chqor desalaring, katta qo'chqor, лобовой dan bor.